وَأَشْهَدُ أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. بعمر صلى الله عليه وسلم، البت إن الله نين خاص بندلر بارد أي الله نين رسوله، ولر كم لر الله نين وخاص بندلر درديب الله نظر alloh qur'on ahlini o'ziga xoslashi orqali ularni naqadar sharaflayapti ikrom qilyapti qur'on ahli allohning ahlidir bu so'zlar qur'on ahlining sharafi fazli ulug' maqomda ekaniga ishora qiladi bu esa himmat va azimat sohibi bo'lganlar qalbida ahli qur'on allohning ahli va xos tanlangan bandasi bo'lishdek buyuk sharaf va oliy maqomga erishishga bo'lgan istakni uyg'otadi shu yerda savol tug'iladi kishi qanday qilib qur'on ahlidan bo'lishi mumkin qur'onni to'liq yod olib tajvidlarni joyiga qo'yib chiroyli bexato qiroat qilishning o'zi qur'on ahli bo'lish uchun kifoyami yoxud haqiqiy qur'on ahli bo'lish uchun talab etiladigan boshqa majburiyatlar ham bormi alloh taborak va taala aytadi bu oyat karimada zikr qilingan vazf kimdaki mujassam bo'lsa haqiqatda qur'on ahlidan sanaladi biz kitob berganlardan uni o'rniga qo'yib tilovat qiladiganlari ana o'shalar unga iymon keltiradir demak kishi qur'on ahlidan bo'lishni istasa qur'onni o'rniga qo'yib tilovat qilishi kerak ekan qur'onni o'rniga qo'yib tilovat qilish tafsir kitoblarida kelishicha sahobalar tobeinlar va tabaa tobeinlardan bo'lmish ahli ilmlar oyatdagi Alloh taoloning uni o'rniga qo'yib tilovat qiladiganlar deyishidan murod qur'onni o'qib unga amal qiladiganlar nazarda tutilganini aytishgan sababi qur'on unga amal qilish uchun nozil bo'lgan inson qur'onni o'qib uni yod olib ma'nolarini tushunib oyatlari ustida tadabbur qilib uni amalda tadbiq qilsagina qur'on ahlidan bo'ladi bularning har biri naqadar muhimdir kishi doimo qur'onni tilovat qilmog'i ma'nolarini tushunishga urinmog'i lozim alloh taolo aytadi qur'onni tadabbur qilib ko'rmaydilarmi nahotki ular bu so'zni tadabbur qilib ko'rmadilar biz senga nozil qilgan kitob muborakdir aql egalari uning oyatlarini tadabbur qilishlari va eslashlari uchundir shuningdek qur'onga muvofiq amal qilish ham lozim amal qilish naqadar muhim لا بد من عمل <سؤال> بهذا القران العظيم والعمل qur'onga amal qilishning o'zi uni tilovat qilish тала фелидан келиб чиқади тала эса kelib chiqadi қомари иза ergashishlikdir яъни эргашиб келган ой билан қасам qur'onni tilovat qilmoq qur'onga ergashmoq demakdir sahih hadisda kelishicha nabiy sallallohu alayhi va sallam qiyomat kuni qur'on va unga amal qilgan qur'on ahli keltiriladi deganlar demak u zot alayhissalotu vassalam unga amal qilgan qur'on ahli deganlar yana boshqa bir hadisda nabiy sollallohu alayhi vasallam sizlarning eng in yaxshilaringiz qur'onni o'rganib uni boshqalarga o'rgatganingizdir deganlar demak bunday ulkan xayriyatga faqat o'qib yod olish bilan erishib bo'lmaydi balki qur'onni o'rganish uni ma'nolarini to'g'ri tushunish va uni tadabbur qilish orqali erishiladi sahobalar roziyallohu anhu qur'ondan o'n oyatni yod olganlarida avval shu oyatlarni yaxshilab o'rganib olib hikmatlarini tushunishga harakat qilib va hukmlarga amal qilgandan keyin boshqasiga o'tishar edi shunday qilib ular ilm va amalni o'zlarida jamlar edilar ayni sabab ham ular haqiqiy qur'on ahli bo'lganlar imom al ajuri o'zining ahlaqu hamalatil Qur'on nomli kitobida keltirishicha hasan Basri rahmatullohi alayhi bunday deganlar qur'on unga amal qilish uchun nozil bo'lgan biroq odamlar uni o'qishni o'zini amal deb o'ylay boshlashdi ya'ni odamlar qur'onni faqat o'qish bilan kifoyalanib qoldilar uni tushunishga unga amal qilishga urinmadilar shu sabab ham ahli ilmlarning qorilarga nasihatlaridan biri shuki suralarni tez yodlash tez tugatish asosiy maqsad bo'lishi kerak emas balki ularning asosiy maqsadi allohning kalomini tushunishga urinish uning hidoyatidan bahramand bo'lish unga muvofiq amal qilish bo'lmog'i darkor badaqiy qur'on hidoyat manbaidir alloh subhanahu va taolo aytadi albatta bu qur'on eng to'g'ri yo'lga hidoyat qilur qur'on hidoyat majmuidir bu hidoyatga faqat o'qishni o'zi bilan yo yodlashni o'zi bilan erishilmaydi balki uni ustida tadabbur qilish orqali ahli ilm imomlarning tafsirlarini o'qib alloh subhanau va taoloning kalomini fahmlashga urinish orqali kishi hidoyat topadi shu sababdan ham alloh subhanahu va taoloning dini bo'lmiş islom dushmanlari qadim zamonlardan beri odamlarni qur'onni eshitishlarini uni tushunishlarini istashmaydi chunki qur'onni tinglash va uni ma'nolari ustida tadabbur qilish hidoyatga sabab bo'ladi va baxt saodatga omil bo'ladi mana nima uchun ular odamlarni qur'on eshitishlarini istashmaydi unga iymon keltirishlarini oyatlarni ma'nolarini tushunib undan hidoyatlanishlarini xohlashmaydi alloh taolo aytadi kufr keltirganlar bu qur'onga quloq solmanglar dedilar ya'ni kofirlar iymon ahli alloh taboraka va taolaning kalomini eshitishlarini istashmaydi shuni bilishimiz lozimki Allohning kitobini eshitish uni ma'nolarini tushunish dunyo va oxiratda najot baxt saodat omilidir qur'onni tark qilish unga kufur keltirish bu dunyoda ham oxiratda ham halokatga sabab bo'ladi yana bilishimiz lozimki qur'on qalblarga shifodir alloh taolo o'zining aziz kitobida marhamat qilib aytadi ey odamlar badahqiq sizga robbingizdan maiza ko'kslardagi narsaga shifo mu'minlarga hidoyat va rahmat keldi boshqa bir oyatda qur'onni mu'minlar uchun shifo va rahmat o'laroq nozil qilurmiz degan qur'on bu shifodir qalblar uchun tabobatdir qalbdan xastaliklarni kasalliklarni ketkazuvchidir hech bir narsa quronchalik foydali muolaja qila olmaydi. shuning uchun turli qalb kasalliklarini allohning kitobi bilan davolamoq kerak shifoni aynan undan izlamoq lozim payg'ambar sollallohu wa alayhi vasallam davrlarida mushriklar qur'on muhammadni alayhissalatu vassalam va sahobalarini baxtsiz qilish uchun nozil bo'ldi deya da'vo qilishgan shunda Alloh quyidagi oyatni nozil qildi toha senga qur'onni baxtsiz bo'lishing uchun nozil qilganimiz yo'q ya'ni aksincha qur'onni seni baxtli qilish uchun nozil etdik qur'on dunyo va oxirat uchun mukammal saodat manbaidir shu sabab alloh subhanahu va taolo mazkur suraning oxirog'ida quyidagicha marhamat qilgan agar men tomonimdan sizga hidoyat kelganida kim hidoyatimga ergashsa adashmas va badbaxt bo'lmas adashmas ya'ni to'g'ri yo'lda bo'ladi badbaxt bo'lmas ya'ni baxtli saodatli bo'ladi shuning uchun ibn abbos roziyallohu anhu aytadilar qur'onni o'qib unga amal qilgan kishini olloh adashtirmaslikni va dunyoyu oxiratda baxtsiz qilmaslikni o'z zimmasiga oldi oyatdagi kofirlarning bu qur'onga quloq solmanglar unga xalaqit bering shoyatga g'olib bo'lsangiz degan so'zlari musulmonlarni ollohning kitobidan uzoqlashtirish uchun turli uslublarni qo'llashlariga ishora qiladi shu uslublardan bugungi kunda keng tarqalgani bu lag'u va turli botil ko'ngilxushliklar bilan musulmonlarni chalg'itish orqali ularni qur'ondan butunlay uzoqlashtirish kishi ularning ta'siriga shu darajada tushadiki oxir oqibat qur'on tinglashni yoqtirmay qoladi bu ayni kofirlarning maqsadi musulmonlar qur'on eshitishni va o'qishni yoqtirmay qolishlarini istashadi uni o'rniga turli behuda lag'u yolg'on botil gaplarni tinglashadi qiyomat kuni adashtiruvchi kofirlar bilan ularga ergashib zalolatga ketganlar o'rtasida muloqot bo'ladi ularning bari qattiq nadomat chekadi lekin bu ularga foyda bermaydi bugun bomdod namozida qiroat qilingan saba surasida alloh subhanahu va taolo ushbu suhbatni quyidagicha vasf qiladi kufr keltirganlar ushbu qur'onga ham undan oldingi narsaga ham hech iymon keltirmasmiz dedilar agar sen o'sha zolimlarning robbilari huzurida turg'izib qo'yilganlarida bir birlariga gap qaytarayotganlarini ko'rsang edi o'shanda zaif sanalganlar mutakabbirlik qilganlarga siz bo'lmaganingizda biz albatta mo'min bo'lar edik derlar mutakabbirlik qilganlar zaif sanalganlarga sizga hidoyat kelganidan keyin biz sizni undan to'sdikmi yo'q o'zingiz jinoyatchi bo'ldingiz derlar zaif sanalganlar mutakabbirlik qilganlarga yo'q kecha yu kunduzning makr xilasi to'sdi o'shanda sizlar bizni allohga kufur keltirishimizga unga tengdoshlar qilishimizga amr qilar edingiz dedilar ular azobni ko'rgan chog'larida nadomatni ishlariga tutdilar biz kufr keltirganlarning bo'yinlariga kishanlar soldik ular faqat qilib yurgan amallariga yarasha jazolanurlar mana shu qiyomat kuni ular orasida bo'ladigan muloqot musulmon kishi bilmoq lozimki ushbu qur'on uning tayanchi va najotining omilidir ya'ni uni tilovat qilish tadabbur qilish oyatlarning ma'nolarini tushunishga urinish orqali u qur'on ahlidan bo'ladi va allohning xos tanlangan bandalar qatorida bo'ladi hamda robbisi va taologa yo'liqqan kunda najot topganlardan bo'ladi musulmon kishining qur'ondan kunlik vazifasi bo'lmog'i kerak allohning kitobidan biror nima o'qimagan bir kuni ham bo'lmasligiga iloji boricha harakat qilmog'i darkor kishi har kuni qur'ondan biror oyat tilovat qilaman deb reja qilib olishi lozim oyatlar ustida tadabbur qilib unga amal qilishga kirishmoq kerak shuningdek o'zini qur'on nurida taftish qilmog'i amallari so'zlari qur'onga muvofiq kelmoqdami yo'qmi ahamiyat bermog'i lozim o'ziga o'zi men qur'on ahlidanmanmi deb savol berishi darkor umar ibn xattob roziyallohu anhu aytadilar qiyomat kuni hisob qilinishingizdan oldin o'zingizni hisob qilib oling qiyomatda amallaringiz tarozida tortilishidan avval o'zingiz tortib ko'ring kishi qur'oni karim oyatlari shulasi ostida o'zini hisob qilsa qanday ham yaxshi ibn abbos radhiyallohu anhu aytadilar agar sen qur'onda ey iymon keltirganlar deb boshlanuvchi oyatni eshitsang hushyor bo'lib quloq sol sababi bundan keyin qandaydir yaxshilikka buyruq yoki yomonlikdan qaytariq keladi agar sen yaxshilikka buyuruvchi oyatni o'qisang o'zingga nazar sol sen u amalni qilyapsanmi qandaydir yomon ishdan qaytaruvchi oyatni o'qiganingda esa o'zingga boq sen o'sha yomonlikdan tiyilyapsanmi sizlarga misol keltiraman agar qur'on halaqasidagi tolib ilm go'zal odob axloqlar birodarlik mo'minlar orasidagi mehr muhabbat zikr qilingan hujurot surasini yod olsayu biroq ushbu yodlaganlarga muvofiq amal qilmasa u qur'on ahlidan bo'ladimi agar atrofimizga qarab musulmonlarning o'zaro munosabatlariga nazar solsak ushbu surada zikr qilingan odob axloqlarga amal qilinmayotganiga guvoh bo'lamiz alloh taolo aytadi albatta mo'minlar birodardirlar bas ikki birodaringizning o'rtasini isloh qiling va allohga taqvo qiling shoyatga rahm qilinsangiz ey iymon keltirganlar bir qavm boshqasini masxara qilmasin ehtimol ular bulardan yaxshiroqdir va ayollar ham boshqa ayollarni masxara qilmasinlar ehtimol ular bulardan yaxshiroqdir o'zingizni o'zingiz mazax qilmang bir biringizga laqab qo'ymang iymondan keyin fosiqlik ismi naqadar yomon va kim tavba qilmasa bas ana o'shalar zolimlardir ey iymon keltirganlar ko'p gumonlardan chetda bo'linglar chunki ba'zi gumonlar gunohdir josuslik qilmanglar ba'zilaringiz ba'zilaringizni g'iybat qilmasin birortangiz o'zining o'lgan birodarining go'shtini yeyishni yaxshi ko'rurmi ha yomon ko'rasizlar ollohdan qo'rqinglar albatta olloh tavbani qabul qiluvchidir rahmlidir bugun guvohi bo'lish mumkinki qur'onni yod olish xalaqalarida o'tirgan ko'pchilik dars tugagandan so'ng bir birini g'iybat qilishni boshlashadi gap so'z tarqatishadi bir birlarini mazax qilishadi va hokazo mana shunday kishi qur'ondan yod olgan bo'lsa ham qur'on ahlidan bo'ladimi yo'q qachon qur'onga muvofiq amal qilsagina oyatlardan hidoyat olsagina qur'on chaqirgan odob axloqlarni o'zida mujassam ettirib nafsini poklasagina qur'on ahlidan bo'ladi shu sabab alloh taolo marhamat qilib aytadi uning oyatlarini o'qib beradi va ularni poklaydi ya'ni ularni qur'on bilan poklaydi boshqa bir misol agar kishi robbing faqat uning o'zigagina ibodat qilishingni va ota onaga yaxshilik qilishni amr etdi kabi ota onaga yaxshilik qilish haqidagi oyatni zo'r qilib yodlab olsayu biroq ota onasiga osiylik qilsa ularga yaxshilik qilmasa oyatni mustahkam yodlab olishiyu tajvidlarni joyiga qo'yib tilovat qilishi uni quron ahlidan bo'lishiga sabab bo'ladimi albatta yo'q ulug' arsh robbisi bo'lgan karamli ollohdan uning go'zal ismlari va oliy sifatlarini vasila qilib so'raymanki o'rganganlarimizni manfaatli qilsin foydali ilm bersin va o'zi madadkor bo'lsin barcha ishlarimizni isloh qilsin ko'z ochib yumgunchalik ham o'z holimizga tashlab qo'ymasin barchalarimizni ollohning ahli va xos bandalari bo'lmish haqiqiy quron ahlidan bo'lishimizni nasib aylasin allohim barcha ishlarimizni asosi bo'lgan dinimizni isloh et biz yashayotgan dunyoyimizni isloh et hamda borar joyimiz bo'lmish oxiratimizni obod et allohim qalbimizga senga osiylik qilishdan to'sadigan taqvoni ber jannatingga eltadigan toatni nasib et dunyo musibatlariga qalqon yaqin iymonni ber allohim tirikligimizda qulog'imiz ko'zimiz va quvvatimiz bilan roziligingda bardavom bo'laylik bizga zulm qilganlardan intiqom ol bizga dushmanchilik qilayotganlarga qarshi o'zing yordam ber musibatni dinimizda qilma dunyoni eng katta g'amimiz bo'lib qolishidan o'zing saqla ollohim senga hamdu sano bo'lsin guvohlik beraman sendan o'zga ibodatga sazovor zot yo'q sendangina mag'firat so'rab o'zinggagina tavba qilaman ollohim rasuling va quling payg'ambar muhammad sollallohu alayhi vasallamga u zotning ahli oilalariga sahoba <sabeyi> ikromlariga salovat va salomimizni yubor